Salom sizlar, men hoş. Yana keyingi videolarga bugun biz qishloqdan video olamiz. Mana ketdim. Endi nima qilay? Iya, qimmatga tushyaptimi? Ha, bu kompot mevasi deyishingiz mumkin. Hozir sizlarga buni isbotlab beraman. Temir kilg'amsi bo'ldi. Mana bu yerda mana mening narsalarim turadi. Saqlayman bu yerda narsalarimni. Yuztalikda shu narsalarni kirachib olmaganman. Yuztalikka. Eshityapsizlarmi? Yuztalikka. Mana endi bu yerlarni ham tuzatamiz. Mayli, bu yerni keyinchalik tuzatamiz. Bu avval yo'l muammosini hal qilish kerak. Bu yerga bunday va bunday. Mana endi buni sindiramiz. Ha, aytgancha bolting bir nimaga bunga ovora bo'lding deyishingiz mumkin. Albatta shunday qilmoqchi edim, lekin birdaniga bir narsa yodimga tushib qoldi. Agar meni boltam sinib qolsa nima ishlataman degan savol kelib qoldi. O'zim ham savolimga o'zim javob o'ylab topolmadim javob. Ya mayli, ya bo'ldi dedimda ishlatma. Mayli, obunachilar, bu muhim emas. Eng muhimi temir eshigimiz tuzuk. Eng muhimi shu. Tuzmas nima? Qanday ikkita bo'lib? Bilmadim, mayli, bu yerni to'g'rilaymiz. Mana buni qildik. Endi daraxt chopish kerak. Daraxt. Tugmani qo'yish kerak edi. Buni mayli. Kompyuterimni buzilibdi. Aytgancha kompyuterim ham bor edi meni. Shunga topor kerak men. Topor. Lopatga nima qilaman? Lopatga nima qilaman? Qancha kerakligi ko'rib olaylik. Nima qilish kerak edi? Mana. Ha, aytgancha sizlarni ham ovqatingiz to'g'ri qolganga tekkan bo'lsa, men sizlarga bitta mana shu qishloq videosida bonus qilib beraman. Bonusga bitta like qo'yib o'rgatib beraman. Albatta videoga like, kanalga obuna bo'lsangizlar, qishloqli uchilardan narsa olamiz. Ikkita creeper. Mana faqat bitta bu nima edi? Full sent nima edi? Hay, esimga tushdi. Temir aslaha bu. Bronya. Shuni ishlatib Что-то kerak. Bunday qo'ymoqchi. Qani, ko'znisa, ha, ana topdim. Mana va mana. Zabor ham kerak, zabor. Mayli, bu yerda agar olamiz. Qancha? 3 ta olamiz. 3 ta bizga albatta 12 ta. Tushadi endi. Telegramdan first crafting tabledan bitta marta foydalangan bo'lsak, nima edi? Ha, esimga tushdi. Jizzax barakasi. Mana. Sizlarga bunisiga лайфхак o'rgatmoqchi edim, ha. Mana sizlarga videoni kuzatayotganlaringiz uchun bitta лайфхак ikkiga bir mazami sizlarga, mazami? Mana, agar ochiq bo'lmaslik jonga tekkan bo'lsa, mana shu лайфхак bo'la qolsin. Shunchaki mana shunday qiling. Ana, ko'ryapsizlarmi, judayam tez qornim ochib qoldi. Что-то qo'lim pichyapti. Shuni bir bitta o'ldirib olaydi. Ana. Shu ham лайфхак. Ikkita bonusga лайфхак ko'p berdim. Mana o'zlikdan o'lguncha turish mumkin bu yerda. Cheksiz turish mumkin. Agar och bo'lmasdan ovqat tug'ilib bo'lsa, endi shu лайфхак dan foydalanishingiz butunlay mumkin. Bu yerim judayam qattiq. 1-2 soat vaqt ketadigan narsa bo'lsa, to'y judayam qattiq to'yimli. Ha, yodingizga tushgan bo'lsa kerak. Oltin sabzi bilmasdan yuborgan bo'lsangiz, mana shu лайфхак dan foydalaning. Ana. Ana, qornim ham och qolyapti hozir. Ochlikdan o'laman. Mayli, qilamiz. Sakrayman. 3 atigi 24 minutmi, 4 sekundmi, bilmayman, qancha turish kerak shu ochlikda o'ladi hozir o'yinchimiz. Keyin kosmosda yugurishga to'g'ri keladi. Ana, ochlikda o'laman hozir. Agar inventarimizda ovqat bo'lgan bo'lsa, u judayam yaxshi bo'ladi. Nimaga deysizlarmi? Chunki yarimta ham jonimiz ketmaydi. Ana, endi 1 minut tursak, 1 daqiqa tursak, bas. Ana. Ana, sakrayveramiz, o'yinchi sakray. Hozir biz 20 sekund tursak bo'ldi, ochlikdan o'lamiz. 10, yana 10 sekund turish kerak. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Ana, ochlikdan o'lyapman. Kosmosga yugurish kerak. Ana, jonim ham ketyapti. Yetmaganiga o'zim ham nima edi? Mana ikkita sabzi bor. Mana. Yana kerak. Masalan, yettita olamiz. Mana bu лайфхак ni kelajak uchun saqlab qo'yinglar. Hozir kerak bo'lmasa. Agar bilsangiz, bitta layk va obuna bo'ling. Mana, oldin bilgan bo'lsangiz. Mana bularni qo'yamiz. Buni. Короче, hamma narsamizni qo'yamiz shu yerga. Umuman огород larga, umuman fermaga umuman qaramayman, ko'z qaratmayman. Chunki maza qilib tomog'im. Shuning uchun fermalarga qishloqlarni o'zi qilsin, o'zi tozalasin o'zlarini. Men qurganim yo'qman. Ana, uxladim ham, keyin turib kompyuter o'ynayman. Kompyuter, mana, kompyuter shu yerda yoqamiz. Unda PlayStation o'ynashim, yugur, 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 qoch, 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 qoch. O'tdim, o'tdim. Mayli. Ustimdan kulyapsizlarmi? Ustimdan kulyapsizlar. Minecraft ustimdan kulyapti shekilli. Mayli, ketdik. Bu. Endi ortib yubordim. Ustarda video olyapman. Shuning uchun ustani o'zida video olyapman. Shuning uchun tegib ortdim. Ketma, ketib qo'ydim mazamiki, mazamiki. Ketdimi? Hozir bittasi. Qanday? Qo'rqitmayman. Mayli, buni biz to'g'rilaymiz. Bo'ladi. Bak. Ovozim eshitilmayotgani uchun uzr. Bir vaqtlar tomog'im orqalayapti. O'zlaring ham eshitinglar. Короче, endi nima qilamiz? Bu yerdan chiqamiz, короче. Shu e'tibor bergan bo'lsangiz, shu gapni juda ko'p aytyapman. Daraxt chopamiz, короче. Yana aytdim. Gapirma, video kelyapti bu yerda. Kontentni buzma. Mana daraxt chopyapman. O'zi nimaga daraxt chopyapman bilmadim. Mayli, chopamiz, to'qamiz. Doskaga. Mazami? Keyingi video lifehacklar videosi bo'lishi mumkin. Shuning uchun nima edi? Like bosib kanalga obuna bo'ling. Mayli, videoni tugatishim kerak lekin. Hammaga xayr, sizlar bilan men milliarder bo'ldim. Kelgusi videolarda ko'rishguncha kanalga obuna bo'lsangiz chiqmasin.